Mana shu suv berilgan bilan suv berilmagan farqi bo'ldi. Hozir mana urug'larimiz ekildi. Endi bunga mana apparatda suv beramiz. Assalomu alaykum dehqon akalar, ukalar. Yana bir yil xudo xolasa erta jazdan boshladik-da dehqonchilikni. Shunga birinchi urug'dan boshlaydigan bo'lsak, urug'larimizni men o'tgan darslarimda ham aytib ketdim. Darslarimda yana chiqadi, sizlar gruppalarga tushadi. Uyutishlar, gibrid urug'lar ekadigan bo'lsanglar, 1 sutkadan 2 sutkagacha suvda saqlasa bo'laveradi. Xona temperaturasida. Xona temperaturasi hozirgi paytda 20 gradusda kerak edi. Shunda qilsa, beri qo'l urug'lar bo'lsa 1 sutka. Agar eski urug' bo'lsa 2 sutka qo'l urug'dan faqat 1 sutkada suv almashtiriladi. Urug'larimiz tayyor bo'lib suvdan olgandan keyin 1 sutka turgizib turib ekilaveradi. Undirilmaydi. Biz buni har xil eksperiment qilib ko'rdik. Undirilgan urug'dan ko'ra yerda unib chiqqan urug' kuchliroq chiqyapti. Pateriya oz bo'lyapti. Ana shuning uchun shu sistemaga o'tyapmiz hammamiz. Endi urug'larimiz tayyor bo'lsa, biz bu yerda ekish jarayonini ko'rsatib beramiz. Yerlar tayyorlash. Hozir monopoliyamiz bu ekilib o'tdi. Mana yerdan tayyorlaydigan bo'lsak, motoblokda shu yerlarda rasa mayinli darajasida bir 3 sloy, 4 sloy motoblok chopgandan keyin mana shu holatga keladi. Chopib o'tgandan keyin. Buni undan keyinina pravilada yo bo'lmasa bir shvabrada tekislaymiz. Tekislab bitdi deyilgandan keyingina yerni mana hozir mana shu turishida mayer chuqur, mayerlar baland. Biz mana chirindini solganimizda ham baribir o'shanda turib qoladi. Biz haligi xato bo'ladi-yu, mana yerda ko'chat o'lib qopti, top-top, o'sha yerlarda suv to'planib qolgan. Ha, mana shu yerda hozir tekislaymiz endi. Tekislaring, ha. Bu yerda iloji boricha shu tekis olish kerak, bir tomonga ko'p nimasi bo'lish kerak emas. Nagilas oltish kerak-da, endi padoru emas, nagilas. Hozir mana shu yerimiz shvabra teksani butgandan keyin mana shu yana bir torting. Yana ichiga tusharing. Yerimiz shu holatga kelgandan keyin mana shu yerga iloji bo'lsa shilyankani nasosga ulab turib, mana shu yerda to'ydirish kerak ekanlar. Suvga. Mana shu yerda suvga to'ydirib oladigan bo'lsak, biz hozir mana yer ekilib o'tgan. Agar shunga ostidan suv bermagan bo'lsa, mana shu chanqab ketaveradi. Bir kunda 3 mahal suv bergan kunimiz ham bo'lganda hammamizda, to'g'rimi? Shuning uchun mana shunga maqsad urug'imiz chiqib olishga tezlashadi. Mana suv sochgandachi iloji bo'lsa 2 sloy berish kerak. 1 sloyga to'ymaydi yer. Sabab quruqda, kimi yeri o'ta quruq bo'lsa 2 sloy. Nimroq bo'lsa 1 sloy berish kerak. O'ta nim bo'lsa kerak emas. Hozir mana 1 soatdan keyin o'z terib yoradi. Mana shu suv berilgan bilan suv berilmagan farqi bo'ldi. Mana u tezroq chiqdi. Sen bunga qaraganda. Tayyorlagan chirindimiz bor-ku, kuygan chirindilar. O'ta quruq bo'lsa, o'sha tishqarida turib buni namlab olish kerak. Mayli suv olmay turib oladi bu. Qancha suv sepgan sari urug'imiz ochilib ketadi. Uni bilasizlar, to'g'rimi? Qaytib suv beraveramiz, ochilib ketadi, yer to'ymaydi. Hozir mana namligi o'rtacha bo'latgan. Agar bundan qurib ketgan bo'lsa, tishqarida buni nimlab, mana yerda ish qilishdan oldin nimlab qo'ysa, o'rlashtirib qo'ysa, o'sha tayyor bo'lib qoladi. Mana suv berilib o'tgandan keyin mana sepamiz. Buni qalinligini 3 sm, 5 sm qilsa yaxshiroq. Masalan, hozir mana yerda ozroq ham sepildi. Bu yetishalmagan odamga bo'laveradi. Yana bitta varianti, yana ham yetishalmagan odam ishonchsiz chirindini olib kelib ishlatgandan ko'ra, quruq yerga tayyorlab turib, xatyabi ustiga toza chirindi ishlatish kerak. Hayoti iqtisodidan yetishib kelishadigan bo'lsa, mana shu chirindiga nimadan torfdan ozmoz aralashtirsa foydaliroq bo'ladi. Agar kasetalarga qilaman desalar, shu agroboltni torfini ishlatsanglar, 50 ga 50 chirindidan qo'shasizlar. O'zini ishlatmaylar. O'zida u o'ta toza narsa, lekin tez suv ketib qoladi. Ko'chat o'sadi, suv berasiz, yana o'saveradi, haliga so'li beraveradi, suv beradi, o'sib ketib qoladi. Shuning uchun chirindi nam tusha beradi.
Hozir mana tekis bo'lib o'tgandan keyin buni ustidan hozir bu o'zi tekisda sochildi. Shuning uchun pravilada tortmaymiz. Agar shu yana o'nkir cho'nkir bo'ladigan bo'lsa, pravilada tortiladi. Endi bunga pechatimizni markerni bossak bo'laveradi. O'zi yasab oladiganlar narsada bu. Hozir bu 5 ga 5 razmerda. Buni urug'ni bunaqasiga tashlaganimizda ham 5 ga 5 eksa bo'laveradi. Buni kim ekadi? Buni poliyadan shu bo'yi stakanga men olmayman, pikirovka qilmayman degan odam 5 ga 5 ekadi. Mashinada poliyaga ko'chat pishgan bo'ladi-da. Agar men pikirovka qilaman stakanga yoki kasetaga degan odam bo'lsa, mononi orasini 3 ga 3, bu yog'i ham 3, mana urug' tashlaganda ham 3 santimetrga tashlasa, shu ma'qulroq hisoblanadi. Chirindilarimizni-chi kravatda elaymiz hammamiz, to'g'rimi? Ha, proba qilaveramiz. Yutib tayyorlab olganmiz. Suvdan olib hech kim ekmaydi var, yopishib sal sel ketib turib ekish boshlanadi. Hozir bu Muhammad akamiz 5 ga 5 santimetr hisobini olib tashlayapti. Bu poliyadan pikirovka qilmasdan olib chiqaman deyapti. Bizda ayollar brigadasi qilyapti. Ayollar brigadasi savolotda o'laroq kesib solib turib, saqich sifat bo'ladi-da u. Iliqroq. Sekin-sekin kasetaga o'tasizlar. kasetaga o'tish kerak. O'zi negiz Kasetaga o'tish kerak. Kasetaga ham uchgancha rasxod ketmaydi. Hozir mana urug'larimiz ekildi. Endi bunga mana apparatda suv beramiz. Mana shu ishlatganimizda fitosfarinli suv ishlatsak, nihoyatda foydali bo'ladi. Tomir kasallikka, har xil kasalliklarga udobreniya ham bo'ladi bu. Shuning uchun hech qachon quruq suv ishlatmanglar. To'lqa fitosfarin bir 2 pachkani olib qo'ysanglarchi, sizlarga bunday yetadi-da u. U qimmat dori emas-da. Yemida bo'ladi bola. Agramagazda bor. Kandashi ahamiyat bering, 2 sloy beringlar, 2 sloy. Bo'l, bunday qilib turib suv beramiz. Mana buni ham bo'laverayotgan. Mayin qilib sevayotgan. Mana endi buni ustini yopamiz endi. Buni ustini ham yopgandachi 1 santimetr, yarim santimetr yopilsa yetadi o'zi. Agar biz urug'ni chachib ekadigan bo'lsak, 1 santimetr oz bo'lib qoladi. Suv bersak ochilib ketaveradi-da. 2 santimetr. Ha, 2 santimetrga yaqin bo'lish kerak. Ha, bos kerak, ha. Pulni bergan kuni ustiga chachish kerak. Bo'ldi. Endi mana urug'ni ekdik. Bu agar rushnoy bersak baldar, обязательно fitosfarin qo'shaylik. Agar manaqangi leykada beradigan, shilankada beradigan bo'lsak ham, apparatda hatto bir zapravka qilib olib turib, ustidan bir chachib qo'yaylik. Endi bu bitdi degandan keyin buni yopishdan oldin bunga eng arzon kitayskiy mel bor. Hammamiz bilamiz-da, yo sizlarda yo'qmi? Kitayskiy mel bunday. Ha, eng arzon turadi. O'shani originali bor, podoriginali bor. Ashini originaldan olib turib, masalan, mana shu bitta riyatga bitta pachkadagini chachib yuborsa, 2 pachkani chachib yuborsa ham bo'lar. 10 shtuk haligi ko'piydi. Tuyib turib qo'muska bilan qurtga bo'ladi. Ha, buni chachgandan keyin fast double ham обязательно ishlatinglar. Chekelariga aylantirib chachib qo'yinglar. U qo'muskani mel qo'muskani bardig'ini ola olmay qoladi ekan. Lekin ko'k qurtlarni oladi ekan. Ha, qo'muska baribir kuchlilik qilar ekanda, fast double sal to'xtatib turadi. Fast double sepilgan yerda qurtlarni uncha olganini ko'rmay qoldi. Lekin kitayskiy melda oldi. O'shani nima qilib turib, anan buni yopamiz, ashunda ishimiz tugagan bo'ladi. Biroq buni bugun ekdim, endi 3 kundan keyin xabar olaman deyish kerak emas. Biz hozir erta jazda boshlayapmiz-da buni, bu qishda emas-da bu. Kun isib ketadi. O'shaning uchun polniy riyatni ochib ko'rib turib, yana bir qator suv kerak bo'lsa suvni berib, anan yopish kerak. Hozir mana urug'ni mana bittalab ekkan odamning ishi hali o'xshi chachgandan ko'ra keyingi ishi ozaydi-da. Uni pikirovkaga olavi, yerga olib borib ko'chiravi, unda pateri aniq bo'ladi. Bunda pateri oz bo'ladi. Uni ko'chirib, ya'ni men o'zim ishlarni qildim.